Hormatli dostlar, sizler bilen İzzet ve bu İzzet kanalı ve biz başlık. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's dostlar, bugünkü videoda biz Mercedes-Benz AMG seriyasındaki S65 degan maşinlarını tuning qilamiz. Mana o'sha maşini juda ham zo'r. Mana ichlari juda ham chiroyli qilingan. Вообще zo'r qilingan. Mana ro'y hamma joy cho'k ishlangan. Salonlarning ichi mana injenerlarning ustidagi chexollar vaqti zo'r. Va tuning xona tomon olg'a gazimiz bosadi. Hozir kartada belgilab olaman xatga borishimizni. Hozir mana uzoq emas ekan tuning xona va biz ketdik. Do'stlar, kim tapisa chiqmagan bo'lsa tapisa o'qib qo'yinglar iltimos. Keyin like bosishni va kommentariy yozishni unutmanglar. Mana do'stlar, tuningxonaga ham yetib keldik va biz ichkariga kirib tuningimizni boshlaymiz. Hoppa, o'tib ketdik san. Ketdik, ana kiritamiz endi. Har doimgi ustamiz, salom qo'yamiz ustamizga. Mana boshladik. Tuningimizni har doimgidek remontdan boshlaymiz. Ana remontni ham qilib oldik. Endi esa broniyani eng 100%dan qo'yamiz. Qo'yganda tormozni eng zo'ridan qo'yamiz. Dvigatellar mana. Tormoz dvigatellar eng zo'ridan 4-chi o'rinni qo'yamiz. Mana 4-chi o'rin bosdik 10 ming dollarlik. Bizga pul hech narsa emas. Klakson. Klaksonni, klakson degani bu mashinaning bibillog'i. Standart qilib, politsiyaga har doimgidek politsiyaga tanlaymiz. Va davom ettiramiz. Spavtorn kerak emas. Fari, faralarini ksenonovi qo'yaramiz har doimgidek va neonovi nabor. Neonovi naborlarni ikkita ioniga qo'yamiz. Chiroyli turibdi, sveti yaxshi tumanga oqib oladi. Va nomer, nomerini qora qilamiz. Har doimgidek qoraga sariq qilamiz va akraska. Akraskasini akraskasini metal qo'yamiz bu safar. Stal, chomna stal, alyuminiy, chistoy zolota va начищенный золото хост корамиз ёнларда қанақ бўлар экан. О, жуда ҳам зўр бўлди. Начищенный золото жуда ҳам зўр экан. Вообще гап йўқ. Чистое золото ва начищенный чистое золото ундан ҳам зўрроқ, янтироқроқ ранг беряпти мана. Кўришингиз мумкин. Шуни танладик ва энди эса кейингисига ўтамиз. Кейингиси подвеска, подвескасини ҳар доимгидек 1000 dollarlikdan qo'yamiz. 1000 dollar yaxshi bo'ladi. Transmissiya, transmissiyani gunchisini zo'rdan qo'yamiz. Turbana, turbo tuningi va kolesa, kolesasini esa o'zgartirmaymiz. Shunaqa turaveradi. Stokasiga keldik. 50% tamir qo'ydiramiz orqasiga va 50%dan tanladik. Shuning bilan bizning bugungi tuningimiz tamom bo'ldi do'stlar. Endi esa mashinamizni garajga borib qo'yamiz. Garaj kartada belgilab olamiz. Belgilab oldik garajni. Qo'yinsak, garaj tomonga olamiz. Do'stlar, garajga ham yetib keldik. Endi esa mashinani garajga qo'yib, videoyimizdagi oxirgi
musiqiy pauzasini eshitib, videomizni tamomlaymiz. Na do'stlar, shuning bilan bugungi timimiz tamom bo'ldi. Musiqani eshitamiz va mashinada sayr qilamiz musiqa bilan va shuning bilan bugungi videomizni yakunlaymiz. Carmela. Raz raz. Музыканы ритмы кабута, кава ритмы малуба Машина мана кукора, эрдю кечма таптоза Таптоза, лыка кача, панна мака Пензи бак, панна брак, кисти тамда, сальда брак Телефон, телефон, барда, брак Алло, алло, ой кахал дима, кодом кулал кем? Бизин куй дима, куйдам, куйдам, окей Тезу ёк, ты машина, болу, болу, болу Хвар, машина уже снимается мне А кем мы кем? Give